ba'zi odamlar nonning ushog'ini yemasa ham bo'laveradi chunki u chiqindi hisoblanadi deyapti bu haqda biron bir ko'rsatmalar kelganmi yana shu qo'shimcha savolim shuki ovqat yeb bo'lgandan so'ng idishni non bilan tozalab qo'yish yoki uni ichiga choy yoki biron bir suyuqlik suvga o'xshagan uyuq suyuqlik quyib uni chayqab qo'yishlik ham shariatimizda bormi shu haqida batafsil so'zlab bersangiz bismillah vassallotu vassallam ala rasulullah ho'p oh, taom yeyishlikda o'zi asosan taom yeyishlikda isrofdan saqlanishlik va haloldan yeyishlik bu hammamiz bilgan narsa bu taom yeyishlikda odoblari bismillah deyishlik o'ng qo'l bilan yeyishlik o'zini oldidan yeyishlik yeyish yiyiş paytidagi odoblar masalan ko'p ham shovqin suron qilmaslik va yaxshi gaplardan gapirib turishlik jim o'tirib ovqat yeyish ham sunnatga xilof yo o'ta shovqin suron qilib yeyishlik ham sunnatga xilof bo'ladi va o'tirish odoblari yonboshlab yemasdan e, rasulullohni o'tirganlaridek o'tirib ovqat yeyishlik e, va ko'p to'yib yuvormaslik yeb bo'lgandan keyin allohga hamd aytishlik qo'lni yuvishlik yeyishdan oldin ham yeb bo'lgandan keyin ham mana bu taomni odoblari mehmondagi odoblari yeyish paytidagi va yeb bo'lgandan keyingi odoblari yeb bo'lgandan keyin alloh taologa hamd aytib duo qilishlik agar mehmonda bo'lsa me, mezbonni haqqiga duo qilishlik mehmon kishi ovqat yegandan keyin mana bu taomni odoblaridan rasululloh aytganlari kabi ya g'ulam sammillah kulbiaminiki ya'ni rasululloh robiblariga aytdilar umi salamani o'g'liga aytganlarki ey bola sen bismillah degin va o'ng qo'ling bilan yegin va oldingdan yegin deganlar ya'ni oldidan birovni oldidagi narsani olish emas o'zini oldidan yeyishlik va imom termiziy rivoyat qilgan hadisda abu xurayra roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki agarda sizlarni bittalaring ovqat yesa qo'lini yalasin chunki u baraka qayerdaligini bilmaydi deganlar boshqa bir hadisda agarda ovqat yeyishda qo'lidan bir luqma tushib ketsa o'shani ozorini ketkizib iloji boricha tozalab unga ya'ni yeydigan narsa yeyishlikka halal bermaydigan qilib shuni yesin deganlar chunki bu odam bilmaydiki baraka qayerda ekanligini xuddi shuni hadisni sharhida imom navaviy aytgan ekanlarda ovqat yeb turganda de demak alloh taoloni barakasi tushadi taomga baraka tushadi bu barakani inson o'sha yegan paytda qayerda qolib ketganligini bilmaydi ba'zan qo'lida qolib ketganda bo'ladi baraka balki ba'zan o'sha tovog'ida qolgan bo'ladi ba'zan luqma tushib ketganda bo'ladi o'shain uchun ham o'sha barakani qayerdaligini bilmagandan keyin e, shuni yeb qo'ysin tozalab deb aytganlar mana shu non bilan yalash ham shunga kiradi masalan tovoqni non bilan chiroyli qilib yalab qo'yishlik endi choy quyib ichishlik to'g'risida birorta bir, bir narsa kelmagan o'zi non bilan yalashga ham biror narsa kelmagan lekin non bilan yala demagan umuman yalash qo'lini barmog'ini yalash kelgan demak bunga de tovoqlarni ham tozalab qo'yishlik o'sha ta hatto taom tushib ketsa uni olib tozalab yeyishlik kelyapti bunday bo'lgandan keyin o'zi o'sha illat hamma borki taomni to'kilib qolgan boshqa nimalarni yeyishlik to'g'risida mana bu taom odoblaridan ya'ni qisqasi o'sha tovoqda ozroq orttirib qo'yishligi e. masalan odamlar choy ichsa tagida ozroq orttirib qo'yishlik yoki ovqat yecsa tagida ozroq orttirib qo'yishlik shuni madaniyatdan deb bilishadi chunki bu xuddiki men ochko'z emasman hamma narsani yeb qo'ygani degandek ko'rsatadi o'zini bu narsa biz islom millatidagi de madaniyat emas bu agarda ochko'z bo'lmasa odam ozroq ovqat olsinda o'shani hammasini yeysin o'zi yey oladigan darajada ovqat olib turib o'shani hammasini e yeyish kerak bo'ladi yegandan keyin o'sha tovoqlarini qoshiqlarini tozalab yalab qo'yishligi o'sha barakani istashlik bo'ladi chunki bilmaydi baraka qayerdaligini qaysi bir juzida baraka borligini bilmaydi allohni barakasini istashlik har bir mo'min kishini e, ishi bu allohni fazlini e, ya'ni nima qilishlik bu talab qilishlikdan bo'ladi bu narsa keyin nonni ishoqlari ham o'sha tushgan taom hisoblanadi siz non sindirganingizda ishog'i tushsa ha bo'ldi bu axlatga tashlanadigan narsa bo'ldi deyishlik birinchidan isrof ikkinchidan keyin bu, bu barakani qochirishlik bo'ladi o'sha uchun ham ishshoqlarini hamma narsasini e, nonni ishog'i bilan nonni o'zini farqi yo'q nonni maydasi bilan kattasini farqi yo'q non u yeydigan narsa hattoki yeydiganda luqmasi qo'lidan bir tushib ketsa agar nonni ishog'ide gap u ham o'shani olib uni tozalab yesin deyaptilar rasululloh demak mana bu narsada de, biz e, boshqa yerlardan o'rgangan madaniyatlar o'ta tozakorlik haligi tozakorlik deganda ovqatni sal kosa, ushan, ıı, bir narsa bo'lib qolsa o'shani tashlab yuborishlik to'kib yuborishlik mana shu to'kiorldigan bir chimdim taomga bir xil joylarda qancha odamlar o'shanga muhtoj bo'ladi alloh subhana va taolo buni imtihon qilishlik uchun odamlarga shunday to'kin sochin qilib qo'yadiki ba'zi paytlarda shu ocharchilikni ko'rgan odamlar bu narsani qadriga yetadi lekin ocharchilikni bilmagan odam ollohni ne'matini qadrlamaydigan odamlar ilmi yo'q odamlar bu narsani farqiga bormaydi tashaoaver deydi nonlarni shunday yeyilmagan nonlarni olib borib setkasi bilan axlatga tashlabuboverishligi bu narsa isrof bo'ladi alloh subhanava taolo bizni isrofdan qaytargan kulu vashro vaa tusrifu yenglar ichinglar isrof qilmanglar degan inson o'ylamasinki bu narsadan so'ralinmayman deb har bir narsadan so'ralinadi har bir narsadan hatto bir shayx qaysi shayxligi esimda qolmadi hozir shu kishini bir ajoyib gaplari bor ekan mehmonga borganlarida o'tirib ovqatni yeb to'kilganlarini terib yetgan paytda oldidagi shayx degan ekan bu yoqda mana shuncha ovqat turibdiku deganda bu turgan ovqatlarga sen mas'ulsan qiyomatda bu to'kilganiga men mas'ulman o'zimni mas'uliyatimni qilyapman degan haqiqatda odam oldiga to'kib ba'zi odamlar to'kib tashlaydi ovqatlarini ayniqsa mana arablarna ovqat yeishini qarasangiz tovuq tutganday qilib tashlaydi hamma joyda nima qilib to'kin sochin qilib to'kib tashlaydi hamma yerga bunaqa musulmon odam bunaqa ovqat yemaydi musulmon kishi haqiqatdan mana shu masalada bizni xalqimizda alhamdulillah juda yaxshi bir odoblar bor ovqat yeyish odoblarida faqatgina bizda sal oshirib oshiribyuborilgan joyi ko'p yuboriladi ko'p yuboriladi o'shani agar yeyishni ham joyiga keltirsa duolarni hamma narsani joyiga keltirsa shu tovoqlarni tozalab qo'yishlik u to'kilganlarini terib yeyishlik bir sunnatdan bo'ladi va bu narsa hozir aytganimiz kabi barakani istashlikdan bo'ladi vallohu alam